Robot tumanidan chiroyli mahallalardan kottej qidirayotgan do'stlarimizga zo'r variant topdik o'rtoqlar. Shundoqqina Resivi bozordan Qo'yliqqa qarab yurgan edi. Qo'yliqqa ta masjidiga yetmasdan shundoqqina Baratxo'ja mahallasi arkasi bor. Arkadan 200 metr kirgan edi. Farg'ona yo'li ko'chasidan 200 metr kirgan edi. 4 ta yonma-yon kottejlarimiz qurildi. Narxini arzon qilib egalarga pul yonayotgan joy bor ekan. Arzon skidka narxlarda berib yuborishar ekan. Mana shu kottejlarimiz shlagbaum orqali qo'riqlangan territoriyasi bo'ladi. 8 ta mashina uchun o'zirich parkovkalar bor. Mana Farg'ona yo'lidan shundoqqina 200 metr kirib keldik. Ko'chalari asfalt qilingan. To'rtta yonma-yon kottejlarimiz obzor qilib beramiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Planirovkalari sizlarga chotki yoqadigan bo'ladi. Remontlarni pat kuruch bitkazib beriladi. Yevro remont qilinadi. Ko'cha tomoni mana shunday high-tech uslubida bitkazilyapti, ko'ryapsizlar. Mana shunday yo'lagi bor. Bu yoqqa mashinalaringizni bemalol qo'yib qo'yaverasiz. Bitta uyga 2 ta mashina to'g'ri keladi. Jami 8 ta mashinani qo'ysangiz bo'ladi. Demak, o'rtoqlar, birinchi, ikkinchi kvadraturalari 178 kvadratdan bo'ladi. Keyingilari 187, keyingi oxirgisi bo'lsa 244 kvadratlik kottejlarimiz 5 xonadan boshlab 6 xona, 7 xonagacha planirovkalari qilingan. Hammasi pat kuruch 100% holatda bitkazib beriladi. Oxiridagi kottejni bitta sizlarga obzor qilib beramiz. Kelinglar. O'rtoqlar, egalari o'zimizni okalarimiz chotki qilib remont qilishyapti. Pichkan g'ishdan qurilgan, fundamentlarini ham chiroyli qilib qurilgan. Har bitta uruvinga mana shunaqa plitalar tashlarni baquvvat qilingan o'rtoqlar, podvalda ham xonalari mavjud. Mana ko'ryapsizlar, eshiklarni birinchi, ikkinchi kottejlarimizni 110 mingdan kelishtirib berib yuborishar ekan o'rtoqlar. Skidka narxda 125 ming deyotgan joylarda arzon qilib 110 mingga tushirishdi. Bu yerda mana 187 kvadrat metrlik kottejimiz 5 ta xona plus podvallar bilan qurilgan. To'liq pat kuruch holatda bitkaziladi. Bu yerda bo'lsa oxirgi 6 ta xona plus hol plus podvalda ham xonalariga ega bo'lgan kottejimizni eshigini tagida turibmiz. Ketdik azizlar, planirovkasini ko'rsatib beramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Hurmatli mijozlar, bu yoqqa kirganimizda kattagina hol bizni kutib bo'ladi. Chap tomonda mana shunday oshxonamiz. Oshxonaning kattaligini qaranglar. Bu yoqda mana do'kon turli kattyollarimiz va aristonlarimiz o'rnatilgan. Buni to'liq yopib beriladi, chiroyli qilib shkaflar bilan va zinalarni mana bu yog'ochlar bu yoqda turib turgan zinalar mana shunaqa yog'ochlar bilan afishka qilib beriladi. Bu ikkita tomonga qaragan oynalari qilingan, ikkita oynalari qilingan. Bu yoqda kattagina hol qismimiz joylashgan. 244 kvadrat metr hazilaki ham joy emas. Yonidagini 110, 110 va 130, 140 so'rashyapti. Buni savdo qilib kelishadigan joylari bor ekan. Aboylar bilan yopishtirib, chiroyli qilib yevro remont qilib beriladi. Chiroyli lustralari, chiroyli qo'yib beriladi. Bu yoq o'rtoqlar, holdan podvalga tushib ketadigan zinalarimiz joylashgan. Kelib bu yoqqa o'tganimizda umumiy sanuzelimiz, bu yoqda zinalarimiz va 706 ga 4.5 nazmerda katta mehmonxonamiz. Kattaligini qaranglar o'rtoqlar. Bu yoqqa stol-stulning zona va bu yoqda yumshoq mebel zonalar qilib olsangiz bo'ladi. Devorlar mana televizorning zonasiga chiroyli qilib afishkalar qilib beriladi. O'z aboylari yopishtirib beriladi o'rtoqlar. 100% kirasiz, yashaysiz. Ortiqchasi hududingizda bo'lmaydi. Bu yoqda mana birinchi qavatimiz uchun otaxon onaxonlarimizga skromniy otaxona. Hozirda mana oq remont holatda turibdi, lekin shu aboylari yopishtirib beriladi. Birinchi qavatda o'zida o'rtoqlar mehmonxona, yotoqxona, hol va oshxonalarimiz joylashgan. Podvalimiz ham to'liq podval qilingan. Qani ketdik, ikkinchi qavatimizga chiqiladi. Ikkinchi qavatga chiqqanimizda o'rtoqlar mana shunday zinalarimiz ustilari yog'och MDF panellar bilan chiroyli qilib afishka qilib beriladi. Kirish oshxonada ko'rsatgan yog'ochlarim shu zinaniki. O'zi mana ikkinchi qavat koridorlarini aboylarni yopishtirib bo'lishdi. Ozgina ish qolgan. Kechki qavatga chiqqanimizda koridor qismimiz, chap tomonimizda ikkita yotoqxona, bu yoqda mana yana ikkita yotoqxonamiz joylashgan. Umumiy sanuzelimiz ikkinchi qavatimizniki. Bu yoqqa perilar qo'yib beriladi va ota-onalar yotoqxonasiga marhamat qilinglar. Mana shunday chiroyli yotoqxona, o'zining ichida garderobning xonasi va sanuzellariga ega. Mirobod tumani Baratxo'ja mahallasi o'rtoqlar. Narxlarini aytib o'taman, 110 mingdan boshlab 140 minggacha kelishtirib o'tib beradigan, savdo qiladigan joylar bor. Bemalol telefon qo'yaverasizlar. Keyingi xonaga o'tadigan bo'lsak, ikkinchi qavatda o'zida aytib o'tilgandek 4 ta xona, birinchi qavatda 2 ta, jami 6 ta xona plus hol plus podvallari bilan qurilgan bu 244 kvadrat metrli uyimiz to'liq 100% pat kuruch. Bu ota-onalar yotoqxonasi qilib bersanglar ham bo'ladi yoki bolalar yotoqxonasi uchun ham juda ham qulay. Eshiklar qo'yib beriladi, bu yerda kichkinagina bolalar yotoqxonasi. Hovlisiga qaragan oynasi bor. Va bu yerda yana bitta ota-onalar yotoqxonasi yoki mehmonlar kelib qolganda olib kiradigan yotoqxona bor. Kattaligini qaranglar. Juda ham katta. Patologlari gipsokarton, pol parket qilib beriladi va bu yerda o'zini garderobning xonasi mavjud. Mana shunday. Va bu yerda mana hurmatli mijozlar yo'lakchasi qo'shnilar bilan, jalyuzilar bilan to'silgan.
Hurmatli mijozlar, albatta Uybozor TV kanali sizlarga eng yaxshilarini ravo ko'radi. Kelib ko'rib sotib olishingiz mumkin. Egalari bilan tanishmiz, narxlarni kelishtirib, cho'tka qilib berishadi. Uybozor TV kanalidan chiqsanglar bo'ldi. Albatta videomizni maksimal yaqinlaringizga tarqatib qo'yinglar. Agar planirovkamiz haqida kommentariyada fikrlarni qoldiringlar, 1-dan 5 gacha ustalarning qilgan mehnatiga baho berib qo'yinglar. Albatta oxirga yetmagan ishlari yetkazilyapti. Ustalar maksimal ishlayapti, bitkazib beradi. Charchamanglar, sog' bo'linglar.